Stato Borsa che si va a futbolcu uzun ama ayrı bir şey söz için oyuna yapılan bir kurs da olsun için cama ne için de bunu geçelim. Jismoniy tarafdan yaxshi shakllangan jamoa. O'sha uchun biz qaysi
bir qızışı. Siz kəndi mütəxəssis sifatında birinci növbədə özünüzdə cəmalınızda qruqdan çıxarıb sağlayırsınız. İkinci cəmal çıxış mümkün qruqdan. Xurmat Sarıqova qaysı cəmal çıxış mümkün deyə oylayırsınız? Avvalo biz o'z vazifamizni bajarishimiz kerak. Lekin o'yinlar ko'rsatdiki, bu jamoa to'rtta jamoani ham bir xil darajadaligini ko'rsatyapti. O'sha uchun bizni guruhda ko'rsanglar, agar yaqqol outsider yoki yaqqol peshqadam, o'sha uchun bu jamoalar qanchalik bir-biriga kuchi, mosligi, darajasi mosligi ko'rinib turibdi. Dar nomdor jamoada transfer qilish sharti jamoalar, lekin nasaf ham Fasiliy jamoasi ham o'z darajasini yaxshi tarafdan ko'rsatib turibdi. O'ylaymanki, asosiy faqat o'zida o'ylaysiz, har bir turnirda o'z maqsadiga erishib, o'z jamoangizni muvaffaqiyatini o'ylaysiz. Biz asosiy vazifa uchun o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Menimcha, ertangi turdan keyin o'zi menimcha ko'p oydinlik kiritiladi. Kim qayerda bo'lishi. Men o'ylaymanki, o'sha keyingi turgacha bu narsa ayon bo'lsa kerak. Endi mana javobda ancha yaxshi vazifa qo'yilganida, haqiqatan shundalarda super kubokda O'zbekiston kubogi yo'q keldi. Lekin muxlislar chempionlikni ham kutganida, endi umid uzildi, kecha turda chempion bo'ldi. Ertangi o'yinda muxlislarga nisbatan qanday chaqiruvlaringizlar bor? Trenerlar futbolchilar. Muxlislar o'zi har doim aytamiz, endi futbol muxlislar uchun. Stadionga chorlab qolamiz. Bu darajadagi o'yinlar har doim bo'lavermaydi. O'ylaymanki, ertaga ham o'sha final darajasidagi yoki Liga chempionlari o'yinlari darajasidagi muhit bo'la oladi. Bunga ishonaman. Ertaga o'yinga muxlislar kelib, o'zining jamoasini qo'llaydi. Muxlislarni qo'llab-quvvatlashi bu jamoa uchun katta kuch beradigan narsa. O'sha uchun biz juda ham xohlaymiz muxlislarimiz haqiqatda 12-chi o'yin bo'lib bo'lib o'z qadrdon jamoasini faxrlanadigan jamoasini qo'llab-quvvatlashni juda ham xohlaymiz. Bu muxlislar har xil bo'ladi-yu, lekin biz bilamiz, bizni jamoamizni muxlislari juda ham ko'p O'zbekistondan yaxshi ko'radiganlar ko'p. Bu yerdagi bizdan albatta ijobiy natija bo'lib ko'radi va kutadi. Mashg'ulotlarda qancha qiyin bo'lsa, maydonda shuncha oson bo'ladi deganlar bo'ldi. Xo'p, so'ramoqchi bo'lganim, xalqaro o'yinlar oldida futbolchilarga ko'proq vaqt berasizmi? Mahalliy chempionatdagi mashg'ulotlar qanday o'tadi-yu, xalqaro o'yinda oldingi tayyorgarlik kayfiyati futbolchilarda qanday bo'ladi, murabbiylarda qanday bo'ladi? Bu nimani ma'noda bo'ladi? Shu bo'yicha farq. Avvalo jamoa holatiga qarashingiz kerak. Jamoa holati vaqtni hisobga olishingiz kerak. Siz mana bugun o'yin o'tkazdingiz, necha kun vaqtingiz bor jamoa tayyorlash uchun. Siz nimadir o'sha yuklama berishingiz shartmi, shartmi o'shani hisobga olishingiz kerak. O'sha uchun jamoani holati, o'sha oradagi vaqt juda muhim narsa. O'sha uchun agar qisqa bo'ladigan bo'lsa, hech qanaqa yuklamalar berilmaydi. Siz o'sha o'yinga aytgan bir rejasi bo'yicha yengil mashg'ulotlar olib borasiz. O'sha tarkib strategiya jihatlari. Agar uzoqroq vaqt bo'ladigan bo'lsa, balki qo'shimcha yuklama berishingiz kerak bo'ladi. Chunki jamoani funksional holati yaxshi holatda bo'lsa, bu jamoani katta yutuqlardan biri bo'ladi. O'sha uchun agar qisqa vaqt bo'ladigan bo'lsa, o'sha taktik holatlar rejalaringiz yoki ruhiy tarafdan teoriyaga ko'proq e'tibor qaratiladi. Agar uzoq vaqt bo'ladigan bo'lsa, jismoniy holat ko'proq mashg'ulotlarda yuklamalar intensiv holatlar